Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida eng so'nggi yangiliklari bilan Football Time kanali. Futbol olamida yangiliklar ko'p va biz sizga ushbu yangiliklarni yetkazishda davom etamiz. Agar siz eng so'nggi futbol xabarlaridan boxabar bo'lishni istasangiz, u holda bizning kanalimizga obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Ushbu video ommalashishi uchun bir dona likingizni ayamaysiz degan umiddamiz. Biz siz azizlar uchun sifatli videolar tayyorlashimizda biz uchun katta motivatsiya bo'ladi. Barchasini bajargan obunachilarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildirgan holda biz videoni boshladik. Assalomu alaykum, assalomu alaykum Football Time kanalining aziz obunachilari. An'anaviy tarzda o'tkazilayotgan futbolchi atoq loyihasining navbatdagi g'olibi ham aniq bo'ldi. Doimgidek ko'plab muxlislarimiz bizga o'zlarining taxminlarini, to'g'ri javoblarni izohlarda yozib qoldirishmoqda. Bunda e'tibor uchun biz aziz obunachilarimizga o'zimizning minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Ammo sizlarning orangizda birinchilardan bo'lib futbolchini Obidjon Olimjonov ismli obunachimiz topib, loyiha g'olibiga aylandilar. Bu futbolchi Hugo Lloris edi. Barcha obunachilarimizga ishtiroklar uchun tashakkurlar aytib qolamiz. Obidjonni esa yana bir bor g'oliblik bilan chin yurakdan muborakbod etamiz. Futbolchini top loyihasi davom etadi. Bu futbolchi Manchester United jamoasi a'zosi. Bu futbolchi birinchi topga obunachimizni esa keyingi videolarimizda aniqlab olamiz. Demak, sizda imkoniyat bor loyiha g'olibiga aylanish uchun. Bunda imkoniyatni esa qo'ldan boy bermang, harakatni esa hozirdan boshlang. Futbolchi haqidagi to'g'ri va aniq ma'lumotlaringizni izohlarda birinchilardan bo'lib yozib qoldiring va loyiha g'olibiga aylaning. Biz esa hammaga omad tilagan holda o'z videolarimizda davom etamiz. A Seriya Roma safarda mag'lubiyatga uchradi. Shomurodov esa A Seriya 36-chi turdan o'rin olgan Fiorentina Roma uchrashuvi o'z yakuniga yetdi. Unda maydon egalari 2-0 hisobida raqibdan ustun keldi. Dastlab Gonsales 5-chi daqiqada hisobni ochdi. 11-chi daqiqa o'tib borayotgan bir paytda Bonaventura hisobni 2-2 yetkazdi. Shu tariqa florensaliklar ochkolar sonini 59-ga yetkazib olgan holda shuncha ochkoga ega Romaga yetib oldi. Qayd etish lozim, legionerimiz Eldor Shomurodov mazkur bellashuvning so'nggi soniyalaridagina maydonda harakat qildi. Holand yangi jamoasi uchun tibbiy ko'rikdan o'tdi. Borussiya to'purari Erling Holand Manchester City uchun tibbiy ko'rikdan o'tdi deb xabar tarqatdi taniqli jurnalist Fabrizio Romano. Uning ma'lum qilishicha Manchester City Holland transferini shu hafta ichida rasman e'lon qiladi. Ma'lumotlarga qaraganda norvegiyalik futbolchining shaharliklar bilan shartnomasi 2027-yilning yarmigacha amal qiladi va unga ko'ra 21 yoshli hujumchi haftasiga 375 ming funt maosh oladi. Holland Dortmund klubiga 2020-yilning boshida Salzburgdan 20 million yevro evaziga ko'chib o'tgandi. Shu kunga qadar norvegiyalik forvard Borussiya safida 88 ta uchrashuvda maydonga tushib, jami 85 ta gol va 23 ta assist muallifiga aylandi. Roma muxlislari uchun ajoyib yangilik. Roma Yevropa Konferensiyalar Ligasi finaliga chiqqanidan xabaringiz bor. Rimliklar rahbariyati o'z muxlislari uchun ajoyib ishga qo'l urdi. Gap shundaki, Bodo Glimt jamoasiga qarshi Norvegiyadagi bellashuvdagi borlarni qo'llab-quvvatlagan 166 nafar tomoshabin hal qiluvchi o'yin uchun bepul chiptaga ega bo'ladi. Klub bu orqali o'zining sodiq muxlislarini rag'batlantirishni reja qilgan. Roma hamda Feyenoord o'rtasidagi Yevropa Konferensiyalar Ligasi finali 25-chi payg kuni bo'lib o'tadi. Ten Hag Ronaldo borasida bir qarorga keldi. Manchester Unitedning bo'lajak bosh murabbiyi Erik Ten Hag Cristiano Ronaldo borasida bir qarorga keldi. Bu haqda Britaniyaning nufuzli nashri yozmoqda. Manbaning xabariga ko'ra, Erik Ronaldoga ishonch bildiradi va undan qutulishni istamayapti. Ten Hag Cristiano'ni jamoaning asosiy futbolchisi sifatida ko'rishga va u bilan turli masalalarda maslahatlashishga tayyor. Shu bilan birga Ronaldoning yoshini hisobga olgan holda muntazam o'yin amaliyoti umuman kafolatlanmagan. Eldor Shomurodov faqat bir afsonadan ortda qolmoqda. Yevropa Konferensiyalar Ligasi yarim finalda Leicesterni mag'lub etgan Roma hal qiluvchi bellashuvda ishtirok etish huquqini qo'lga kiritdi. Demak, rimliklar sharafini himoya qilayotgan Eldor Shomurodov mazkur turnir finaliga chiqqan ilk o'zbekistonlik futbolchiga aylandi. Yevrokuboklar bo'yicha u ikkinchi natijani qayd etmoqda. Shomurodovdan oldin Vitaliy Denisov CSKA safida 2005-yilga UEFA Kubogi finalida qatnashgan va yakunda sovrin egasiga aylangandi. Biroq Denisov o'sha uchrashuvda maydonga tushmagan. Bundan chiqadiki, Eldor Yevrokubok finalda maydonga tushgan ilk o'zbek futbolchi bo'lib olishi ham mumkin. Konferensiya ligasi finali 26 may kuni Roma hamda Feyenoord jamoalari o'rtasida o'tkaziladi.
Rangnick Greenwood bilan bog'liq vaziyat haqida gapirdi. Manchester United bosh murabbiyi Ralf Rangnick jamoa hujumchisi Mason Greenwood bilan bog'liq vaziyat haqida gapirib o'tdi. Futbolchi tergov davomida jamoa bilan mashg'ulotlardan chetlashtirildi. Bu uning falokati. Bo'lib o'tgan voqea uning uchun, oilasi va klub uchun katta minus. Voqealar sodir bo'lgunga qadar u jamoada muntazam o'ynagan, deydi Rangnick. Yanvar oyida ijtimoiy tarmoqlarda futbolchining kaltaklangan sobiq sevgilisining suratlari paydo bo'lgach, Greenwood o'z uyida hibsga olingan edi. Yevropa Ligasi finaliga chiqqan Eintrachtning bir qismi o'zbek ishbilarmoni Kozim Arifga tegishli ekanini bilasizmi? Futbol olamini zabt etayotgan vatandoshimiz bilan eksklyuziv intervyuni taqdim etamiz. Bu ma'lumot sizni hayron qoldirishi aniq. Keling, avvalgi Kozim Arif kim ekanligi bilan tanishtirib o'tamiz. Germaniyada Netrans GM kompaniyasi rahbari 2011-yilda Frankfurtning Eintracht jamoasi aksiyalarini xarid qiladi. O'sha paytlari jamoa Bundesliga quyi divizionida 10-pog'onada edi. Klub moliyaviy muammolar o'chog'ida bo'lishiga qaramay, qahramonimiz klub bilan mehnat qilishdan to'xtagani yo'q. Ko'p o'tmay Eintracht elitaga qaytadi. Hozir esa UEFA tasnifidagi 2 darajali turnir finalida favorit sifatida tashrif buyurishi kutilmoqda. Xo'sh, bu inson aslida kim? Qanday qilib kuchli beshikdagi jamoa aksiyalarini xarid qildi? Kelajakda rejalari qanday? Shu va boshqa savollarga javob olish maqsadida Kozim Arifga murojaat etdik. Vaziyatdan foydalanib suhbatni uyushtirishga ham ko'mak bergan O'zbekiston futbol assotsiatsiyasining Yevropadagi vakili Dilshod Ro'zmetovga alohida minnatdorchilik bildiramiz. 90-yillar oxirida oilam bilan Germaniyaga ko'chib ketdik. U yerda mehmonxona biznesini boshladim. Germaniyadagi futbol atmosferasi meni o'ziga rom etdi. Vaqt o'tishi bilan Eintracht jamoasi muxlisiga aylanib bordim. 2011-yilda mehmonxonadagi bir doimiy mijoz Frankfurt klubidagi aksiyalarini sotmoqchi ekanligini aytib qoldi. O'sha paytlar Eintracht ligadagi o'rta miyona, 2-chi bundesligadagi 10-chi jamoa edi. Hatto yanada pastki ligaga tushib ketish xavfi bo'lgan. Bir soniya ham o'ylab o'tirmasdan mehmonxona va jamg'argan barcha pullarim klub aksiyalariga alishmoqchi ekanligimni aytdim. O'ylashimcha bu ishni futbolga bo'lgan muhabbatim sababli amalga oshirdim va biror marotaba afsuslanmadim. Eintracht katta oila va men uning bir qismi ekanligimdan faxrlanaman. Futbol men uchun biznes deya olmayman, u mening hissiyot va muhabbatim. Unga sarflagan pullarim ortidan katta dividend kutmaganman, biroq so'nggi paytlarda yaxshigina daromad olayotganim ham yashirmoqchi emasman. Men chinakam futbol ishqiboziman, shuningdek o'zbek futbolini ham kuzatib boraman. Sport olamiga muhabbat bizda oilaviy darajaga ko'tarilgan desam mubolag'a bo'lmaydi. Ikkala o'g'lim ham charm to'p ustasi, biri hujumchi bo'lsa, ikkinchisi darvozabon. Yoshligimdan Paxtakor jamoasi ishtirokidagi o'yinlarni o'tkazib yubormaslikka, uy uchrashuvlarining deyarli barchasini stadiondan tomosha qilishga uringanman. Ko'p bor o'zimning klublar aksiyalarini sotib olish haqida o'ylaganman, ammo tanish-bilishchilik bor ekan, bu g'oyani chetga surib turishga majburman. Germaniyada yuqorida bo'lgan telefon yoki futbolchini asosiy tarkibga pul evaziga joylashtirish degan narsa yo'q. Asosiy tarkibda faqat kuchlilar maydonga tushadi. Shu bois nemislarda futbol jahon darajasida rivojlangan. Shunday bo'lsa-da so'nggi paytlarda O'zbekistonda ham futbol rivojlanganini tan olish lozim. Nasaf jamoasining Osiyo Chempionlar Ligasi play-off yo'l olganidan juda xursand bo'ldim. Men ajdarlarning barcha o'yinlarini jonli tomosha qildim. Qoyil qolish kerak, yigitlar haqli ravishda keyingi bosqichga chiqishdi. Eintracht aksiyalarini qo'lga kiritganimga 11 yildan oshdi. Bu vaqt oralig'ida nemis futbolini ichidan o'rganishga ulgurdim deb bemalol ayta olaman. Nemislar o'zi ishtirok etgan har qanday musobaqadan play-offga stabil chiqib keladi. Ularning bu muvaffaqiyatini ikki qismga bo'lish mumkin. Birinchi navbatda tizimli ravishda bolalar futbolini rivojlantirish maqsadida yo'lga qo'yilgan dasturlarni ko'rsatish mumkin. Misol uchun iqtidorlarni izlash mahalliy dasturi qanchadan qancha iste'dodlarni nemis futboliga taqdim etdi. Ikkinchi jihat sifatida nemis futbolida jismoniy tayyorgarlikka katta urg'u berilishini ko'rsatish mumkin. Bu bilan chegaralanib qolmagan holda murabbiylar futbolchilarni jamoaviy o'yindagi samaradorligini oshirish va har bir yosh futbolchiga alohida yondashishga o'rgangan. Eintracht jamoasi menejerlari esa bor e'tiborni murabbiylar shtabining bosimisiz ishlash hamda yangi nomlarni kashf etishga qaratgan. Jamoa aksiyalarini sotib olgan kunimdan boshlab jamoamizni asosiy yulduzi o'zbek yigiti bo'lishni orzu qilaman. Shu bois bir necha bor mahalliy futbolchilarimizdan bir nechasini jamoa ko'rigiga chaqirdim, ammo ularning birortasi bildirilgan ishonchni oqlay olmadi. O'sha voqeadan so'ng klub skautlarini ishga boshqa aralashmadim. Bu masala borasida UEFA'ning Yevropadagi vakili Dilshod Ro'zmetov bilan suhbatlashdim. U futbolimizning og'irli muammolar haqida soatlab gapirib berishi mumkin. Eng qizig'i shundaki, gruziyalik futbolchilar deyarli barcha kuchli ligalarda muammosiz harakat qiladi va holanki FIFA reytingida ular bizdan ancha pastda joylashgan. O'ylashimcha, bizning futbolimiz til bilan bog'liq muammolar sababli o'zini qiynashni istamaydi. Shuningdek, arab klublaridan kelgan moliyaviy tomondan ancha manfaatli takliflar ularni Yevropa ketishga bo'lgan ishtiyoqni tezda
to'ldirib qo'ymoqda. Menimcha Yevropa klublari bilan hamkorlik qilgan holda bolalar futbolini yaxshilash lozim. Misol tariqasida Nasaf jamoasini ko'rsatish mumkin. Qarshi klub rahbarlari grantlar bilan kelishib, o'z futbolchilarini Yevropa darajasiga ko'chirishlarga aylantirish mumkin. Ochig'i Germaniyada barcha Yevropa ligasining final nemis jamoalar o'rtasida bo'lishini kutgan edi. Endi Glasgow Rangers bilan kuch sinashimizga to'g'ri keladi. Men o'z jamoam finalda g'olib chiqishiga shubha qilmayman. Shu bois katta video intervyuga tayyorgarlik ko'rishingiz mumkin dedi investor.